2013-yil nasib bo'lsa kirib keldi. 2013-yilda mana 1-yanvar bugun. Nasib bo'lsa mana bu yerga katta povur Zafarjon Azizov va yonlaridagi Qudratov Aljirjon qo'l bola shashlik. Ana o'xshayaptimi o'zi? Qo'l bola. Aka sixni qayerdan yasatgansiz? Sixlar qayerdan? Tabiiy toza mahsulot. Tabiiy toza mahsulot. Ana. Bay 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 bay. Sizlardan iltimos, o'sha sixni ichiga umuman go'sht qolmasin. Qani? Mana Sherzodboy, qani? Qanday bo'ldi Sherka yangi yil? Zo'r. Zo'rmi? Dahshatmi? Bitta koladan qo'y qani. Ko'p bosh gangayapti. Xurshid qanday bo'lyapti? Qanday bo'ldi? Sovuqmi nima? Hech shapkalaringni olib chiqamiz tashqariga. Tushiramiz aka ko'chaga. Hozir maza qilamiz tashqariga. Qarang, bu Kremlni qarang, otadi hozir. Ha, mayli. Hammani omadini bersin. Hammalaring yangi yillaring bilan. 2013-yil hammalaringga omad keltirsin. Sog'lik, salomatlik. O'zi yangi yil kun emas, ertasi kun yaxshi bayram. Bugun nima bir bugun bayram. Odamlar suhbat yugurib yuribdi Kremlga borishga. Soat vaqt bormi nima? 11 soatlab bo'ladi. Qalpoq qara, qalpoqni kiyolyapman, bir tashqariga chiqib olsang. Nima deysiz aka? Biz hamisha mana shu yerda bo'ladi-da. Ha, mana. Va telefonim qani? Qanday bo'ldi bu? Tez vaqtdan o'tkazaylik, qancha qabul qilsa. Men shashlikni u go'rani yoqaman. Qarang, boshini tortib. Hozir birga yoqamiz. Qarang, ketdi hozir. Yo'q, 3 six titiyoram deyman odam. Ha, mayli 3 sixmi, 5 sixmi, 10 sixmi, hali yana 5 kilo go'sht turibdi. Qilaveringlar. Qani? Bay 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 bay. Xurshid, jajgirgan bormi? Ha, bor. Qarang, qarang, boshlandi, qarang. Mana, mana. Новый год Rossiyaga boshlandi. Mana bu salyutlar. Oho. Yo, O'zbekistonnikimi? O'zbekiston. Yo'q. O'zbekiston zaprashat qilgan-ku mana aytmoqchi. Ototganda. Ya. Yangi yil, Новым годом. Qani? Men bir tashqariga chiqay qani. Yoquraman. Tashqariga nima gaplar? Oho, qorni qara. Bay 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 bay. Mana 2013-yil 1-yanvar. Mana nasib bo'lsa shashlik go'ri ham tayyor. Mana bu koreys ko'mirlarimiz. Prosta bitta yoqaversak bo'ldi. O'zi yonib tayyor bo'laveradi. O'zbekistonnikida yondirib, ichimiz kuymaydi. Ha. Mana buni kelishtirib tur. Mana bitta nimasini fotasini o'qing aka. Chilovsini o'qiyvering. Mana upakovka kari o'zi yonadi, o'zi cho'q bo'ladi. Hech bunga qo'l urish shart emas. Bo'ldi. Mana bir yoqib qo'ydik. Nasib bo'lsa 3 minutdan keyin tayyor. Nima deydi? Mana yelpig'ichimiz. Mana sizlarga shashlik sirlaridan bitta dars beramiz. Eng oson va eng qulay. Mana уже gazi boshlandi yonish. Mana marhamat. Mana o'zi yonib, o'zi cho'q bo'ladi. O'zi yotib, o'zi turadi. Gazlasi o'zi bilan. Qorni qara tayyorlanib qoldi. Oh. Oho, ana Gangnam Style. Gangnam Style. Mana bu Gangnam Style deyiladi-da, koreyskiy. Qara. Shu. Yonganni qarang. Ana yo'qmi? Pensiya. Pensiya. Qayda pensiya? Rosami? Bizaga qayerdan gaz yo'q, o'tin tiq. 1 soat vaqt ketadi. 1 soat, mana. 5 minutga ko'mir tayyor. Это со всеми удобствами degan. Ha, okey. Ravshan jo'ram kelmadi-da bugun. Ha, yo'lda bo'lsa kerak balkim. Telefon qilib, telefon olsa. Qor yog'ishini qarang. Oy. Qor zo'r kelyapti. Bundan so'ng bo'lsa O'zbekiston ko'rikdan qilib YouTube'ga jo'natamiz. Ha. Op, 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 oppa Gangnam Style.